Salom do'stlar, xo'p, bugun men sizlarga AdinXbetdan qanday qilib registratsiyadan o'tishni ko'rsatib o'taman do'stlar. Registratsiya juda oson bo'ladi do'stlar. Registratsiya bosamiz do'stlar, Adinklikni bosamiz va O'zbekistonmi, kimga qaysi kerak bo'lsa, misol uchun mana bu yerda O'zbekistonning o'rniga xohlasa dollar, xohlasa yevro, xohlagan narsasini tanlasa bo'ladi. Bonus olish, hozir bonus ketyapti do'stlar. Bonuslar ko'payib ketgan. 120%dan 150%gacha bonuslar berilyapti to'ldirilgan depozitga. Mana shu joyda bonusni olish uchun Casino Plus Games promokod mana bu yoqqa toshbet promokodini teramiz do'stlar. Toshbet promokodini tergandan keyin depozit qilingandan keyin o'sha depozitingizga qo'shimcha bonus pullar beradi. Mahmud Murodovning rasmi turibdi, hozir ko'rsatib o'taman. Qanday bonuslarni olish kerak va pul yetishda muammolar bo'lmasligi uchun robot yoki robot emas ekanligingizni tasdiqlang deyapti. Xo'p, mana shu yerdan mototsiklni bosamiz do'stlar. Tanlaymiz hammasini galочка qo'yib chiqib va mana shunday holat bo'ladi. Svetoforlarni tanlang deyapti. Shunaqa holat bo'ladi do'stlar. Bu holatdan o'tish uchun albatta mana shunday bosish kerak, bo'lmasa akkaunt registratsiya bo'lmaydi. Avtobus deyapti. Avtobuslarni tanladik. Подтвердitni bosamiz do'stlar. Ko'rib turganlaringizni mana shunday holat bo'ladi. Login parol beradi. Login parolni skrinshot qilib qo'yamiz, saqlanib qilamiz do'stlar va dalya tugmachasini bosamiz. Pul yetishda muammolarga to'g'ri kelmasligi uchun mana menyuga bosamiz. Menyuga bosgandan keyin mana yerda настройка tepada настройка joyi bor. Настройка безопасностьga kiramiz do'stlar. Telefon degan joyga telefon raqamimizni yozamiz. Telefon raqami yozgandan keyin привязать degan narsani bosamiz. SMS kod keladi. SMS kod kelgandan keyin albatta kirgizib qo'yamiz do'stlar. Bu misol shu Xbetdan chiqib ketib qaytib kirganda muammolarga duch kelmasligi uchun va pul yetishda muammolarga duch kelmasligi uchun do'stlar. Va qanday bonuslar bor deyilganda mana bu yerda ko'rib turganlaringdek mana shu bo'limlarga bosib ko'rsalaringiz mana bu yerda managa ko'rsatib o'tgan qancha depozit qilinsa o'shancha qo'shimcha summalarni ko'rsatib o'tgan do'stlar. Mana depozit bonuslarni ko'rsatib o'tgan do'stlar. Va shu o'rtada aytib o'taman do'stlar, bizda Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalda tushunmagan narsalaringni, pul yetishda muammolar bo'layotgan bo'lsa, hammasini o'rgatamiz. Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizda Telegram chati ham bor do'stlar. Obuna bo'lgandan keyin chati ochiladi do'stlar. Chatga o'tib bemalol yozsalaring bo'ladi do'stlar. Xayr, sog' omon bo'linglar.